Kelinglar, bugun sizlar bilan Namangandan kelgan zakazimni распаковка qilamiz. Sizlar bu videoni ko'rguninglarcha esa men sizlarga o'zimni yangiligimni aytib o'taman. Bilasizlar, mani Mohir qo'llar 2025 nomli onlayn kursim bor. Bu kursimda 30 tadan oshiq aksessuarlarni video darsligi bor. Oddiy ободок dan boshlab tillaqosh komplektlar, hattoki смола texnikasini ham noldan barcha sir asrorlari bilan o'rgansangiz bo'ladi. Aytmoqchi bo'lgan yangiligim esa aynan shu kursimga 3 kunlik скидка e'lon qildim. Bu kursimni asl narxi 150 ming so'm, lekin siz mana shu 3 kun ichida to'lov qilib 69 ming so'mga xarid qilishingiz mumkin. Kursni sotib olib hech ham afsuslanmaysiz, chunki siz bu kursni sotib olish bilan birga bir umrlik hunar va daromadli kasb egasiga aylanasiz. Kurs haqida yana ham to'liqroq ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz yoki yozilmoqchi bo'lsangiz, direktdan kurs so'zini yozib qoldiring va men sizga to'liq ma'lumot jo'nataman.